Avtomobil zamonaviy dizayn va qulaylikni o'zida mujassam etgan ixcham shahar avtomobili bo'lib, kundalik hayot uchun juda mos tanlov hisoblanadi. Uning kichik o'lchamlari tor ko'chalar va tirband shahar sharoitida oson boshqarishni ta'minlaydi. Old va orqa dizayni soddaligi bilan ajralib turadi, lekin ayni paytda zamonaviy ko'rinishga ega. Avtomobil tashqi ko'rinishida ortiqcha chiziqlar yo'q, hammasi muvozanatli va ko'zga yoqimli ishlab chiqilgan. Orqa chiroqlari yorqin va aniq bo'lib, kechasi harakatlanishda xavfsizlikni oshiradi. Yon tomondan qaralganda avtomobil aerodinamik shaklga ega ekanini ko'rish mumkin. Bu esa nafaqat tashqi ko'rinishni chiroyli qiladi, balki yoqilgi tejamkorligiga ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Tom qismidagi antenna va silliq chiziqlar avtomobilga zamonaviy ruh bag'ishlaydi. Salon qismi haydovchi va yo'lovchilar uchun qulay qilib ishlab chiqilgan. O'rindiqlar yumshoq va uzoq masofaga harakatlanishda ham charchoqni kamaytiradi. Old panel sodda va tushunarli bo'lib, barcha boshqaruv tugmalari haydovchi uchun qulay joylashtirilgan. Rul boshqaruvi yengil bo'lib, yangi haydovchilar uchun ham mos keladi. Avtomobil ichki qismida yetarli joy mavjud bo'lib, kundalik ehtiyojlar uchun yuk joyi ham yetarli darajada keng. Bu avtomobil oilaviy foydalanish uchun ham mos bo'lib, bolalar bilan sayohat qilishda qulaylik yaratadi. Dvigatel qismi tejamkorligi bilan ajralib turadi. Yoqilgi sarfi kam bo'lgani sababli uzoq muddatli foydalanishda xarajatlarni kamaytiradi. Shahar ichida va qisqa masofali safarlarda o'zini juda yaxshi ko'rsatadi. Avtomobilning yurishi silliq bo'lib, notekis yo'llarda ham barqaror harakatni ta'minlaydi. Tormoz tizimi ishonchli bo'lib, tezkor javob qaytaradi. Bu esa xavfsizlik darajasini yanada oshiradi. Xavfsizlik kamarlarining qulay joylashuvi va mustahkamligi haydovchi va yo'lovchilarni himoya qiladi. Avtomobil kundalik ishga borish, bozorga chiqish yoki qisqa sayohatlar uchun juda qulay. Texnik xizmat ko'rsatish ham oson va ehtiyot qismlarning mavjudligi bilan ko'rish maydoni aniq va xavfsiz haydashga yordam beradi. Bu avtomobil narx va sifat jihatidan muvozanatli tanlov bo'lib, byudjetga mos keladi. Yangi avtomobil izlayotganlar uchun ham, ishlatilgan avtomobil variantlarini ko'rib chiqayotganlar uchun ham yaxshi imkoniyat yaratadi. Kundalik ehtiyojlarni qondirish uchun yetarli bo'lgan barcha funksiyalarga ega bo'lib, ortiqcha hashamat talab qilmaydigan foydalanuvchilar uchun ayni muddao ushbu avtomobil bilan shahar hayoti yanada qulay va oson bo'ladi. U kam xarajat talab qiladi, oson boshqariladi va ishonchli xizmat qiladi. Bu esa uni bozordagi eng amaliy variantlardan biriga aylantiradi. Avtomobilni tanlayotganingizda ishonchlilik, tejamkorlik va qulaylik muhim bo'lsa, bu model siz uchun to'g'ri tanlov bo'lishi mumkin. Kundalik hayotda sizga muammo emas, balki qulaylik olib keladigan avtomobil aynan shunday bo'lishi kerak va bu avtomobil ayn.